Superliganing 15-chi turdan o'rin olgan qiziqarli to'qnashuvlardan biri bizni oldinda kutib turibdi. Unda Bunyodkor jamoasi Andijon klubini mehmon qiladi. Baxtiqor 79 xotirasiga o'sha aviahalokat oqibatida vafot etgan insonlar xotirasiga bir daqiqalik sukut saqlanadi. Kelyapti bu uchrashuvga Andijon. Ular bugungi uchrashuvga o'ziga xos bir muhit berishmoqda, atmosfera yaratishyapti. Yaponiyalik Itsuki Urata ham shu yerda. Kuzatamiz. O'sha transferlar oynasida olib kelingan futbolchilar Bunyodkorni mana shunday muammoli holatdan qutqarib qolishlari kerak. Yana to'p Andijonda, Andijonning hujumi va gol! Hisob ochilmoqda, qadrli do'stlar. Andijon safarda Bunyodkor maydonida tezkor gol bilan o'yinda oldinga chiqib olyapti. 1-0. Marin Lyubich. Esingizda bo'lsa, Olimpikka qarshi uchrashuvda o'yinning eng yaxshi futbolchisi deb topilgan edi. Yaxshi darvozabon, lekin mana bu vaziyatda u jamoasini goldan qutqara olmadi. Takroran ko'ramiz bu golni. Levan Arveladzening uzatmasi va u deyarli to'pni qaytargandek tuyulgandi, ammo to'liq qaytarmagan ekan. Rustam Turdimurodov shu tariqa uchrashuvda hisobni ochyapti. Turdimurodov hamda Arveladze ikkalasi bu yerda Bunyodkor himoyasini osonlik bilan dog'da qoldirishdi. Rikoshet oqibatida to'p qaytib kelgan ekan Rustamning o'ziga. Takroran ko'ramiz. Zo'r bu yerda kombinatsiya qilishdi. Qani, ikkita Bunyodkor a'zosining o'rtasidan ikki marta to'p olib o'tildi. Qo'liga to'p tekkan yoki tegmaganligi ham ko'rib chiqilayotgan bo'lishi mumkin. Turdimurodovga to'p qaytib kelib, rikoshet oqibatida tegdi va uning qo'liga to'p tekkan bo'lishi mumkin. Mana mana shuni deb inobatga olmadi. Mana takrorlab namoyish etilyapti, qani. Qani tekkan ekan, yerga aralash, lekin qo'liga ham to'p tekkan. Mana bu yerda aniqroq ko'ringan. Tekkan ekan. Mana shuni deb Farhodjon Sog'ibjonov to'pni saqlab qola olmadi maydonda. Ya'ni o'ziga bo'ysundira olmadi deb qolaylik, to'p maydonda qoldi, lekin o'ziga bo'ysundira olmadi. Va endi Bunyodkorning hujumi, o'ng qanotdan zarba. Biroq darvozabon qaytardi. O'tkir burchakdan bo'lsa ham, o'tkir nuqtadan bo'lsa ham baribir zarba beribdi. Burchak zarbasiga endi e'tibor qaratamiz. Igor Litovka zarba noqulay bo'lganligi uchun mushtari bilan qaytarishga majbur bo'ldi. To'pni ushlab qola olmadi. Va hozir yaxshi pas. Oh! Salgina kech qoldi bu vaziyatda Bunyodkor futbolchisi. Bunga reaksiya ko'rsata olmasdi, katta ehtimol. Ulgurdi-yu, lekin to'pni baribir darvozaga kiritib yubora olmadi. Yaxshi, mana endi golli. Hozir yaxshi harakat. Uratanning o'zi hujumni qo'llab-quvvatlayapti. Chap qanotdan uning uzatmasi va Litovka to'pni ushlab qola olmadi, rikoshet bo'ldi. Itsuki Urata va cross ham yomon chiqmadi. Darvozabonga noqulay bo'ldi, sapchib keldi to'p, shuning uchun darvozabon bu yerda sal ikkilanib qoldi. Lekin yakuniy zarba berishga berildi. Uzatma va tovon bilan to'pni darvozaga to'g'rab yubormoqchi bo'lishdi Bunyodkor futbolchilari. Mana bu xato
Topni uzoqlashtirishda hozir biroz xatoga yo'l qo'ydi Andijon futbolchilari, lekin Litovka o'z vaqtida chiqib kelib xavfni bartaraf etdi. Raqib futbolchisi bilan to'qnashib ham ketdi. Raqib sardori bilan tezkor qarshi hujum. Mana endi Andijon futbolchilarida kuzatamiz chap qanotdan. Topni uzatish imkon, aldab o'tdi raqibini va mana pas, yaxshi imkoniyat. Zarba esa o'xshamayapti. Rustam Turdimurodov zo'r ochildi. Qarang, himoyachini chalg'itib oldi ushbu vaziyatda, biroq yakuniy zarbasini yo'llashda biroz xatoga yo'l qo'ydi. Bektemir Abdumannonov ham qarang, oldindan sezgan ekan Rustam qayerga ochilishini, o'sha nuqtaga muvaffaqiyatli chiqmadi urinish. To'p unchalik yuqoriga ko'tarilmadi. Pressing boshlandi Andijon futbolchilaridan va tezda yo'q, to'p qaytarildi demoqchi edim, biroq Arveladzedan to'p yana qaytib keldi Bunyodkor a'zosiga. O'ng qanotdan endi Bunyodkorning hujumi, jarima maydonichiga pas va bo'sh turgan edi hozir bitta futbolchi Bunyodkorda, faqat ulgurmadi. Usmonaliyev ulgurmadi, qarang. Uni esdan chiqarib qo'yishdi bu vaziyatda Andijon himoyachilari. Zo'r hozir o'ylashgan edi hammasini, ammo yakuniy nuqta biroz bo'yi yetmadi. Maydon ichiga. Vazvav, hozir xato. Hozir Andijon himoyachilari xatosi qimmatga tushishi mumkin edi. Yana bir pas yuqoridan, havodan. Va mana imkoniyat, Bunyodkorda zarba va darvoza bor. Litovkaga bravo. Anchigina xavfli murakkab zarbani hozir u qaytarishga erishdi. Juda chiroyli gol bo'lishi mumkin edi. Usmonaliyev hammasini hisob-kitob qilib berdi zarbani, qarang, berkitib keyin berdi. Deyarli o'sha uzoq yuqori burchakka qaratilgan edi zarba. Biroq Litovka topdi. Urata chap qanotga. Usmonaliyev, yo'q, uzatma rikoshet oqibatida deraza maydonichiga yetib bormadi. Mana bu yerda darvozabon chiqib kelyapti va xavf bartaraf etildi. Ha. Demak, Naim Qosimov barchani tanaffusga chorlayapti va biz ham 15 daqiqalik tanaffusga chiqamiz. Superliganing 15-turidan o'rin olgan Bunyodkor va Andijon jamoalari ishtirokidagi uchrashuvning ikkinchi bo'limi boshlanmoqda. Hozircha hisob ochilganicha yo'q, lekin anchagina murosasiz, qizg'in va intensiv futbol guvohiga aylandik birinchi taymda. Va ikkinchi bo'lim ham mana shunday ruhda o'tadi va albatta bu safar gollar ham bo'ladi degan umiddamiz. Aslida birinchi bo'limda biz bitta gol ko'rgan edik, lekin bu gol inobatga olinmadi. Ya'ni Andijon futbolchisi Rustam Turdimurodov tomonidan kiritilgan gol qo'l bilan o'yin bo'lganligi tufayli inobatga olinmadi. Tarkiba va taktik sxemasini ham esga tushirib olamiz. Darvozada 72 raqamda Igor Litovka. Hozir Bunyodkorning hujumi, qoidabuzarlik qayd etilganicha yo'q. Bunyodkor to'xtamaydi va mana ajoyib imkoniyat, zarba va gol! Hisob ochilmoqda, himoyachi oldinroqda turgan bo'lsa ham, lekin yakunda baribir Muzaffar Olimjonovning zarba berishiga to'sqinlik qila olmadi. Litovka shuncha qutqardi, lekin bu zarba oldida u ham ojiz qoldi. Lekin VAR yana ko'rib chiqadi bu hujumni. Sal avvalroq, chunki ko'rdingiz, Andijon futbolchisi yiqildi. O'sha vaziyat hozir ko'rib chiqiladi. Pas, himoyachi hatto biroz yordam ham berib yuboribdi, qarang, Muzaffar Olimjonovga. Timur Xo'ja o'zi bugun hujumdan ko'ra mana bu playmaker vazifasini yaxshiroq bajaryapti va aynan u uzatmani amalga oshirgan edi. Zo'r pas. Qarang, himoyachiga emas, bu yerda Muzaffar Olimjonovning o'zi to'pni chiroyli tarzda o'ziga bo'ysundirgan ekan, qarang, bitta harakat bilan. Hop.
zo'r, juda ham chiroyli gol. Gol inobatga olindi. Demak, qoida buzarlik bo'lmagan deb hisoblanmoqda. Va bu yo'g'iga endi Andijon xarakter bu ketishda hozir Bunyodkor ikkinchi golni albatta urib olishi mumkin. Kuzatamiz. Yana Bunyodkor hujumda pas va to'p yetib keldi, zarba va Litovka! Voh, yana hozir zarba bo'ladi. Yo'q, bu safargi zo noaniq. Litovka jahl chiqishga arziydigan vaziyat bo'lyapti. Himoyachilar nima qilishyapti? Qani ular? Deb bemalol. Mana bu pasdan keyin Usmonali Usmonalikni uzatmasdan keyin ikkita himoyachi bitta futbolchini qo'riqlayapti. Kim kimni qo'riqlash kerakligini esdan chiqarib qo'yishdi. Litovkaga ofarin. Xo'sh, yuqoridan uzatma, bosh bilan zarba. Bu safar ikkinchi qavatda imkon berib qo'yishdi Temurxo'ja Abduxoliqovga va bu seriyaga bugun barham berishi mumkin. Uzatma va ikkinchi gol, agar ofsayd bo'lmasa. Yo'q, ofsayd bayrog'i ko'tarildi. Biroz kechikib bo'lsa ham, lekin baribir ko'tarildi bayroq. Yo'l qo'yishmadi. Takroran ko'ramiz. Ofsayd bor. Ofsayd bor 100%. Hech qanaqa bu yerda bahsga hojat yo'q. Uzatamiz. Pas. Yo'q, ikkinchi qavatda bu safar ham yaxshi harakat qildi Bunyodkor. Endichi, xavfli zarba. Kichik zarbalar bo'yicha statistikani ko'rib turibsiz. Juda chiroyli gol bo'lishi mumkin edi bu. Muhammad Karim Toyirovdan. Tezda outdan to'p tashlab berildi, lekin Andijonning o'zi biroz shoshqaloqlik qilgani qoldi xolos. Ofsayd, ofsayd bu yerda. Yaqqol ofsayd. Gol bo'lsa ham inobatga olinmaydi, lekin shunda ham oxirgacha kurashdi Andijon futbolchilari va baribir gol bo'lishiga imkon berishmadi. Ofsayd bor edi, shunchaki hakam epizodni oxiriga yetishiga qo'yib berdi. Uzatamiz. Igor Litovka bugun yaxshi o'yin ko'rsatyapti. Uzatamiz. Burchakdan to'p o'yinga kiritildi va gol! 2-0. Standart vaziyatlardan eng ko'p gol uradigan jamoa Andijonga Bunyodkor. Standartdan eng ko'p gol o'tkazadigan jamoa gol urayapti, qadrli do'stlar. 2-0. Ha, ikkinchi qavatda shuncha ustunlik qiladigan Andijon negadir ikkinchi bo'lim boshlangandan keyin o'ziga kela olmayapti. Ko'p imkon berib qo'yapti raqibiga va oxiri mana buni deb taym oxirlarida, ikkinchi taym oxirlarida jazolandi. Boburbek Yuldoshev gol muallifi, himoyachi. Takroran ko'ramiz uning golini. Darvozabon ham xatoga yo'l qo'yganda to'pga chiqib kelishdi. Endi qo'li yetmadi darvozabonni, nima? Bu yerda uni faqat ayblab bo'lmaydi. Bemalol mana zarba berishiga imkon qoldirdi Andijon himoyachilari Yuldoshevni. Va qarang. Er Yuldoshev bo'libdi, chiroyli sakrabdi. 2-0. Qo'llar ko'tarildi. O'sha hakam lekin penaltiga ishora qilgani yo'q. To'p yo'nalishini o'zgartirib yuborishyapti. Mana bu yerda to'xtatilmasdan zarba. Ammo takroran ko'ramiz. Nimaga? Yo'q, bizga sal keyingi vaziyat, zarba berilgan vaziyat ko'rsatilyapti. Andijon hushtak chalinsa kerak. Bo'ldi, mana o'sha hushtak va Bunyodkor 21 maydan beri davom etib kelayotgan Superligadagi g'alabasi seriyasiga shu tariqa nuqta qo'ymoqda. Bitta ishonchli g'alabani qo'lga kiritgan edi. Sal kayfiyatini ko'tarib olgan edi. Chempionlik poygasida ishtirok etayotgan klub Andijon mana bu g'alaba ushbu o'yinlar oldidan Bunyodkorga. Qadrli do'stlar, aynan mana Sport telekanalida Superliganing
demak ushbu turdan o'rin olgan boshqa uchrashuvlarni ham kuzatib boring deb qolaman. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.